Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bugun biz sizlar bilan Stickman Shinobi, ya'ni haligi Narutolarning jangini böyle model o'tkazishni o'rgataman. Hozir qarab turing, mana bu yerni qarang. Yeb bilib yo'qotamiz. Mana xuddi shuni, xuddi shu, mana uni, xuddi shuni ko'paytirishni o'rgatamiz. Mana xuddi shuni, xuddi shunaqa o'rgatishni o'rgatamiz. Qarang, birinchi o'rinda hozir birinchi o'ynashni o'rgataman hozir sizlarga. Agar o'ynash bilmaganlarga o'ynashni o'rgataman, o'ynashni biladiganlar ham o'rganib olsin. Mana men monoman. Monoman. Bir o'ldiryapti. Faqat mana shu cho'tkiymi? Biz sizlarga hozir shuni o'rgatib, yana bir marta o'rgatamiz va keyingisida sizlarga o'rgatamiz. Aniq o'rgataman. O'rgatmasam aniq o'rgataman. Hozir men odamlarni ko'rasizlar. Qanchalik boyligimni. Boyligimni ko'rasizlar sizlar. Upgrade mana shuncha narsani xohlaganinglarcha olaverasizlar. Kayf qilib o'ynayverasizlar. Mana men Obito deganman. Moyam yaqinda olishim kerak. Mana men Mon o'ynayman. Hozir biror bosib chiqamiz. U ham men bir xil ekan, prosta boshqacharoq ekan. Ambulatoriyaga admin. Do'stlar, men sizlarga anchadan yuzimni ko'rsata olganim yo'q va shu videoda sizlarga yuzimni ko'rsataman. Mana web kameram. Qarangizlar bolalar. Mana. Web kamerani endi o'chiramiz. Endi sizlarga o'ynashni o'rgatamiz. Mana mening avval shunday edim. Hozir birinchi o'rinda internetni yoqib, Google'ga kirib olamiz. Va Stickman Shinobi deb yozamiz. Stick